assalomu alaykum aziz endoshim kanalimizga xush kelibsiz demak bugungi mavzumiz kecha homilador ayollar karantin vaqtida uy sharoitida nimalarga e'tibor berish kerakligi to'g'risida bo'lgan bo'lsa bugungi mavzumiz umuman homilador bo'lmagan yoki tug'ruqdan keyin tug'ilgan ayollar uy sharoitida demak nimalarga e'tibor berish kerakligida ma'lumotga ega bo'lamiz demak birinchi o'rinda ayol kishi immunitet tizimiga katta e'tibor berishi kerak qachonki sizni immunitet tizimingiz normal holatda bo'ladigan bo'lsa yaxshi holatda bo'ladigan bo'lsa ana o'shanda sizga nafaqat ginнекологический kasalliklar balki boshqa kasalliklar ham hattoki infeksiya ham yuqishi kam holatlarda uchraydi immunitet tizimini eng birinchi o'rinda nima ko'taradi immunitet tizimini kulukva yoki bo'lmasam oddiygina namatak sharbati ko'taradi uyingizda ko'chaga chiqolmayotgan bo'lsangiz har doim namatak sharbati bo'lishi kerak keyingi limonli choy yoki limonli choyga birozgina asal qo'shib toza asal qo'shib ichgan holatda ham sizni immunitet tizimingizni yaxshigina ko'taradi keyin imbirli choy imbirli choy ham judayam yaxshi immunitetni ko'taradi qon kamlik keyin judayam ko'pchilikda yuz beradi qon kamilikka ayollar asosan arzon narsalarni xohlashadi demak qizil lavlagi qonni judayam yaxshi ko'taradi ham arzon hisoblanadi dori darmonga keladigan bo'lsak eng yaxshi bu homiladorlar uchun ham va umuman homilador bo'lmagan ayollar uchun ham sarbifer tabletkasi yoki ferumlik tabletkasi juda yam yaxshi qonni ko'taradi keyin ayollarda yana ginekologicheskiy muammolar juda yam qiynaydi infeksiya yuqib qolishini oldini olish uchun faqat homilador ayollarga mumkin emas sizga romashkali suv romashkali suv bilan siz doimiy ravishda tahorat olishingiz uy sharoitida tavsiya qilinadi ba'zi ayollar aytishadi sis hidli videleniyalar kelyapti hozir shifoxonaga borolmayman deyishadi aynan mana shu davrda shifoxonaga bora olmayotgan obunachilarimiz romashka damlamasida tahorat olishi yoki vanna qilishi shu bilan birga siz oddiygina isiriqni qaynatgan holatda unda yuvinishingiz vanna qilishingiz yoki oddiygina tahorat olishingiz tavsiya qilinadi keyin hayz vaqtida har doim kuchli og'riq bo'lyapti deydigan ayollarga hayz vaqtida og'riq bo'layotganda sizga faqat noshpa tabletkasi yoki og'riq qoldiruvchi birorta dori faqat bittagina ichish tavsiya qilinadi lekin og'riq qoldiruvchi dorilar kuchli bo'lishi mumkin emas keyin og'riq qoldiruvchi dori darmonlar kimlarga mumkin emas qiz bolalarga hali turmushga chiqmagan qizlaringiz bo'ladigan bo'lsa ularga og'riq qoldiruvchi dori darmonlar tavsiya etilmaydi faqat noshpa tabletkasi tavsiya qilinadi nimagaki bachadondagi tonusni yo'qotish uchun faqat noshba chunki qizlarda va endigina turmush qurgan yosh kelinchaklarda bachadon hali judayam kichkina bo'ladi mana shu kichkina bachadon evaziga sizda bachadon anchagina cho'ziladi cho'zilish evaziga esa sizda umuman og'riqlar turadi mana shu og'riq vaqtida siz kuchli og'riq qoldiruvchi dori darmon iste'mol qiladigan bo'lsangiz qizlar ayniqsa bu holatda kuchli og'riq qoldiruvchi dori darmonlar bachadonni tormozlab qo'yadi mana shunin eviziga sizda bachadonda umuman o'sish yuz bermaydi ya'ni детский deymiz детский маткаga aylanib qolishi mumkin keyingi o'rinda qoringa issiq qilish va iloji boricha qora choy ichmay turgan yaxshi aynan hayz vaqtidagi og'riqlarda endi svechalar yoki mazlar qanaqalari tavsiya qilinadi jinsiy a'zodagi qichishlar achishlar bo'lgan taqdirda deydigan ayollarga uy sharoitida demak eng birinchi o'rinda albatta shamollashlar bo'ladigan bo'lsa asalli tampon agar uyingizda bo'ladigan bo'lsa asalli tampon yoki asalga birozgina vazilin qo'shgan holatda tampon qilish tavsiya qilinadi endi svechalarga keladigan bo'lsak svechalar birinchi o'rinda albatta geksikon Viferon svechalar turadi bular infeksiyalarga qarshi svechalar hisoblanadi Viferon lekin ayol ginekologikisi bor u katta dozada bo'ladi детскиsi va ayollarniki siz ayollarnikini olasiz keyin yana geksikon svechasi ham juda ham yaxshi lekin homiladorlarga ikkinchi kien, trimestrda mumkin keyin yana trixopol svechasi trixopol svechasi ham tavsiya qilinadi bu besh yuzligi demak qinga qo'yiladi bu ham shamollashlarni ос va infeksiyalarni yo'qotish xususiyatiga ega yaliqlanishlarda ham ishlatsangiz bo'ladi trixapol ikki yuz elliklik dozasi bo'ladi bu ikki yuz elliklik dozasi ichishga siz ham tashqi ham ichki tarafdan agar ta'sir o'tkazmoqchi bo'lsangiz mana shulardan foydalansangiz bo'ladi yana ayollarda tez tez burun qonash holatlari ham kuzatiladi yoki tez tez qon bosimi tushib ketish qon bosimi ortib ketish holatlari kuzatiladi bu albatta bosh og'rig'ini keltirib chiqaradi tez tez demak bosh og'rig'i bo'layotganda birdaniga bosh og'rig'ini qoldiruvchi dori darmon iste'mol qilmay turganingiz yaxshi chunki bu qon bosimi bilan bog'liq hisoblanadi asosan avvalo qon bosimini o'lchagan holatda an o'shanga qarata ish qilsangiz bo'ladi agar qon bosimi haddan tashqari tushib ketadigan bo'lsa una oddiygina kofe yoki qora shokolad iste'mol qiladigan bo'lsangiz ham sizda bosh og'rig'ini demak birozgina yo'qotadi qon bosimi tushib ketgan da yoki novot choy oddiygina iste'mol qiladigan bo'lsangiz ko'proq kuchli taomlar iste'mol qiladigan bo'lsangiz qon bosimi birozgina ko'taradi shu bilan siz bosh og'rig'idan xalos bo'lasiz keyin qon bosimi haddan tashqari ko'tarilib ketgan holatlarda iloji boricha imbirli yoki limonli choy iste'mol qiladigan bo'lsangiz qon bosimini yaxshigina tushiradi ko'proq suyuqlik ichishga harakat qilishingiz kerak qon bosimini normal holatda ushlab turadi keyin ko'p buruni qonaydigan ayollarimizda demak umuman nafaqat ayollar balki erkaklarda ham tez tez burun qonishlari kuzatiladi bu holatda eng birinchi o'rinda askariton tabletkasi albatta tavsiya qilinadi lekin uy sharoitida qon to'xtatishga harakat qilasiz lekin tez tez kuzatiladigan taqdirda vaqtinchalik askariton tavsiya qilinadi bu albatta sizda qon aylanishini yaxshilaydi keyin zamburug'li infeksiyalar zamburug'li infeksiyalar ya'ni jinsiy a'zoda haddan tashqari toshmalar toshadi yoki o'sha joyda qishishlar paydo bo'ladi qashlaganingizda u ko'payib ketadi bu holatda klatrimazo svechasi albatta birinchi o'rinlardan bo'lib yordam beradi keyin молочниsa молочница degani ayollar jinsiy a'zosida hadan tashqari oq rangli suyuqlik kelib qoladi yoki jinsiy a'zoni umuman butun devorini umuman xuddiki sutga o'xhagan suyuqlik egallab oladi bu holatda sizga eng birinchi o'rinda uy sharoitida albatta tavsiya qilinadi yarim litr qaynagan suvga yaxshilab qaynagan bo'lishi kerak lekin ishlatilishda iligan holatda birozgina iliq holatda ishlatasiz yarim litr qaynagan suvga demak bir qoshiq oddiygina osh sodasini solasiz unga bir ikki tomchi yod tomizasiz Ah, bu asosan mal uchun молочна yaxshi yordam beradi yuvishda jinsi ozon yuvishda yaxshi yordam beradi yoki bo'lmasam ichki tomondanham umuman ta'sir o'tkazmoqchi bo'lsangiz fratilin tabletkasi sariq mayda tabletka bo'ladi ana o'shandan ham iste'mol qilsangiz bo'ladi yana ayollarga yordam beradi metluratil svechasi maza Ə, bular ham jinsiy a'zodagi yallig'lanishlarni yaxshi davolaydi asosan eroziyalardan keyin ham tavsiya qilinadi jinsiy a'zodagi mana shu o'lib qolgan hujayralarni tikilishda keyin qon ko'p ketgan taqdirda menstratsiya paytida yoki umuman qon ketib qolgan taqdirda birinchi yordamni sizga dissinon tabletka yoki bo'lmasam ukol tavsiya qilinadi qon kelib qolgan taqdirda bu homilador ayollarga ham tavsiya qilinadi disinon birozgina ozgina qon kelsa ham birdaniga dissinon ukol olinadigan bo'lsa bu sizda qon kelishini albatta oldini oladi qon to'xtatuvchi ukol tabletka hisoblanadi grip va boshqa shamollashlar to'g'risida esa tomoq og'rig'i to'g'risida kanallarimda ma'lumotlar berib o'tganman bularni ko'rib albatta o'zingizga to'g'ri xulosa chiqarasiz deb o'ylayman bugungi ma'lumotlarim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling